Oldinda ham ba'zi bir videolarimda bu haqda gapirib qo'yardim, hazilga olib, lekin hech qachon o'zidan o'zi hazil qilinmaydi. Men ochiqdan ochiq aytaman, Xudo xohlasa meni ham prezident bo'lish niyatim bor va albatta bo'laman deb umid qilaman. Zotan Qur'oni Karimda kimki nimaga stremitsa qilsa shunga erishadi deydi. Prezident bo'lishdan maqsadim shuki, o'zbek xalqiga, O'zbekistonga halol, hali O'zbekistonni rivojlantirish uchun xizmat qilish niyatim. Albatta, Alloh hali yana bir bor aytaman, Qur'onda aytgandek, inson nimaga stremitsa qilsa shunga erishadi. Ya'ni men ham Xudo xohlasa prezident bo'laman va O'zbekistonni rivojlantiraman, xalqni gullab, yashnab yashashiga erishaman. Albatta, bu gapim bilan men hozirgi kundagi davlat rahbarlariga hech qanaqa pretenziya qo'yotganim yo'q, qilishga haqqim ham yo'q, zotan ular ham o'zini qo'lidan kelgancha harakatini qilishyapti. Bir narsaga erishish albatta oson bo'lmaydi. Hammasiga omad tilayman. Xudo xohlasa yaqinda Toshkentga qaytaman. Hozir oila